Bo'larkan. Ovqat sizing. Ko'chaga chiqmaymizmi? Ovqat sizing. Bo'larkanmi shunaqa o'tirsak? Ustimdan kulyapsizmi? Yo'q. Kulmayapman. Judayam jiddiyman. Atringizni nomi nima? Dolce Gabbana. Agar hozir ko'chaga chiqamiz demaganimda sizdan yog' hidi kelayotgan bo'lardi. Men uchun hech sepmagansiz atir. Namuncha bo'yanmabsiz. Kim uchun shuncha harakat? Yoningizda chiroyli bo'lib yuray dedimda. Ko'chadami? Ha? Odamlar xotini zo'r ekan deyish uchunmi? Axir ayol kishiman. Ko'chaga chiqqanimda o'zimga qarab chiqishim kerak-ku. Ko'chaga chiqayotganingizda o'zizga qarab chiqishingiz kerak. Lekin ko'chadagilarni o'zingizga qaratishingiz kerak emas.